assalomu alaykum xuloliddin Oz youtube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari va bizni kuzatib borayotgan yaqindan polonlar xudo xohlasa mana kurashlarimiz ham yaqinlashib qoldi hozirda jahon chempionati bo'lib o'tyapti dzyudo bo'yicha hamma katta polvonlarimiz dzyudoda qatnashyapti xudo xohlasa polonlarimizga ham oltin medal olish nasib qilsin hamma ko'rib boryapti o'tgan safar davlat bobonov mana dzyudo bo'yicha oltin medal oldi qolgan palonlarimizga ham omad tilab qolamiz xudo xohlasa keyin do'stlar bugungi videomiz ertangi o'n to'rtinchi o'n beshinchi o'n oltinchi o'n yettinchi chisloda bo'lib o'tayotgan kurashlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz xudo xohlasa ko'rayotgan bo'lsaggiz akalar har doimgidek eslatib o'tamiz like bosib подписаться bo'lishni unutmaysizlar keyin ertaga xudo xohlasa erta o'n oktyabr erta kechki tomon xudo xohlasa surxondaryoga qarab yo'l olamiz 14. to'rtinchi oktyabrda surxondaryo viloyati oltinsoy tumanida juda katta kurashimiz bor xudo xohlasa kurashni o'tkazib bo'lganimizdan so'ng buxoroga qarab yo'l olamiz buxoroda ham solimlarni chiqarganmiz 15. beshinchi oktyabrdagini bosh tovoqqa damaz avtomobili qo'yilgan nasib bo'lsa akalar bor bir chiroyli qilib video qilib chiqarib bersak judayam yaxshi bo'ladi keyin kurashlarga borgandan keyin do'stlar ayrim sabablarga ko'ra pramoy efir berolmayman pramoy efirim yopilib qoldi vaqtinchalikka keyin buxoroni to'yini o'tkazib kelsak nasib bo'lsa keyin samarqand viloyati pastdarg'om tumanida chandirlar mahallasida judayam katta kurashimiz bor uni ham solimlari ko'rib o'tgansizlar bosh tovoq avtomobil super tovoqqa avtomobil nexia bir avtomobil qo'yilgan keyin do'stlar akalar ko'rayotganlar bo'lsa palonlarimizni yetkazagizlar hamma palonlarimiz mana shu to'yga borsin undan tashqari ham solimlari judayam ko'p keyin yana samarqandni tugatib bo'yib yana buxoroga qarab yo'l olamiz palonlar bilan nasib bo'lsa shu kunlar kelaversin shuni yetkazish maqsadida mana sizlarga aytib aytib o'tyapman hamma kurashimiz masalan shu hozir o'n to'rtinchidan to o'n yettigacha bo'ladigan to'ylar oshlari bor oshdan chiqqandan keyin shu soat o'nda boshlanadi baribir o'nda deyilgani bilan o'n birlarga yaqin boshlanadi kurashimiz shu videosini qilish maqsadida mana sizlarga bor yetkazib boryapman iloji boricha polvonlarga yetkaza ko'rmay qolganlar bo'lsa aytingiza bir birovlaringizga lokatsiyalarni tashlab qo'yamiz borgandan keyin telegram gruppamiz bor mana bu kommentariyani tagida nima telegram kanalimizni linkini qadab qo'yamiz shu orqali to'g'ridan to'g'ri telegram gruppamizga kelasiz akalar o'zi ancha vaqtdan beri video taqlaolmay qoldim shu dzyudoga bir kun borgan bo'lsam ham shu qandaydir sabablarga ko'ra жалоба kelib qoldi shu menga qoplama ekan deb yana samarqandga qaytib yuborgandim shunday ekan mana do'stlar yangiliklardan xabardor bo'ldilaringiz nasib bo'lsa hammalaringizni kurashda kutib qolamiz прямой efir olmaymiz. shunday e, kurash tugagandan xudo xolosa, srazi elga chiqarib ko'rsatib berishga harakat qilamiz bizni kuzatib borayotganlarga kattakon rahmat aytib qolaman nasib bo'lsa ozgina qoldi 100 mingta obunachi bo'lsak xudo xolosa, bu yer ham juda zo'r bo'lib ketaveradi bizni kanaldan uzoqlashmangizlar layk like, bosib подписаться qilib ko'ringizda davom etingizlar. xudo xolosa, kurashlarda uchrashamiz